Mana Dinjim issiqxona tag'inlar mana magazin, aroq magazin, pivo magazin, Norman degan. Bu охрана joyi mana. Mana Jamshid, yana мусорка lar. Juda qalin vazif. Odamlar yurgan yo'llar ochligini tartibga olish kerak. Ko'rib o'tsa turlarni ko'rsak, nasib bo'lsa. O'zlari ham ishni pul yozilaveradi. 12dan keyin o'zi ish kuni. Mana hindilar chiqmayapti degan gap bor. Ishi ular chunki issiq o'lkada o'sib ulg'aygan insonlar. Sovuqqa bardosh bera bilmasa kerak. Hozir uncha sovuq emas, lekin baribir sovuq Rossiya. O'z xalqi ham bezor bo'ldi qordan, to'g'risi. Har mullalar aytadiki, shunday irdik har kun qor, qor dedi. Yaxlar osilib yotaman. Mana bugun erta to'xtovsiz qor yog'adi deb ko'rsatyapti погода. Xudojon, sog'lik tinchlik bo'lsin. Yaxshi yaxshi pullar olib, sog' omon. Sentyabrda nasib bo'lsa, patent olib chiqib ketamiz, tamom. Bo'ldi, so'ng Rossiyasi. Vatandan dinchi yo'q. Yosh bir bo'lgandan keyin. Bu 55 yoshda, Xudoga shukur, mana ishlab pul zaryapti. Mana 10 million, 11 million, 12 millioncha oyda pul zaryapmiz, Xudoga shukur. Pul zo'r bu yerda. Bu sog'lik tinchlik bo'lsin. Faqat sog'lik bo'lsa bo'ldi. Pul oxirgi daraja. Pul bo'lmasa, baxt ham bo'lmadi. Yashab ham bo'lmadi. Mayli, hay, давай.